YouTube xohlamayman hozir. Qisib turinglar. Негр tappi men. Men oppoqqina негр tappiman. Ye, tappini qo'shmaylik. Tappi g'alati Sen ketadi. yo'qmisan? Qizlar Yo'q, bilan men qizman. Men o'zim Minecraftda skin qiz bo'laman. Skin qiz bola. O. Endigi tappi. Voy! Ya, men yangi mod qo'shgandim-ku. Men qo'shdim. Men hozir ko'timni ko'ra olmayman. Hello, bitta baxtli sizlar bilan men. O'sha ko'rganinglarda ko'zim yumilib qoldi. Meni ko'zim yo'q. Yo'q, to'ni. What the heck? Короче, men bugun nos chakaman. Bu yerda biz ish qilamiz, mana katta joy quruvdik. Qara o'zi. Birinchi qismda o'sha Wow, chiroyli demaylik. Короче, ko'rib turibsizlar, meni skinim dadilib qoldi, noschashib qoldi. Nima bir ko'zim yumilaveradi, o'lib ketaman. O'zim o'ldirib olaman, yalmasi bor. Короче, dem, man ismi ham bir laqab qo'yib qo'yganda. Laqab. Nima? Laqab. Laqab nima? Voy, man ko'rinib turar ekanman. Нормально. Modda Alisher qo'shgan man. Qanaqa man qo'shdim? Endi yolg'on gap. O'sha yana bitta almashib qo'ysa, Da, ketdi yana ko'la. Hamma narsalarni tashlash o'tgan. Sabzi ekmoqchi edim o'zi. Kvadrat bormi senda odam bodam? Yo'q, hayvon bodam. Bizda kvadrat yo'q, biz kvadrat ishlatmaymiz. Shuning uchun biz turshikmiz. Beshtam bor. Ana bo'ldi. Короче, ma ye. O'tirsam paydo bo'lar ekan faqat. Endi o'tirib o'tirsam yo'q. Mana qo'ydim, dedim yo'q. O'tirib beraman bunda. Ya qo'limda kerkam ham ko'rinyapti. Va zo'r ekan. Ay, mana shu o'zim Nima tushar ekan? chopib bordim. Bu harom emas, ey. Iting harom. Ey, bu ovqat o'zi ovqatimiz yo'q. Sut bersa bo'ladi, sut olsa bo'ladi. Hozir faqir qani, faqir qani, faqir qani, faqir qani. Harom. Qochib tur. Qochib Ey, sutini birinchi suvni nima qilish? Shuni ham eplolmaysan. Sutni ber. Oh, milk. Lekin yomon yumshoq ekan. O'zingni o'ldirma, qo'y. Faqir bilan ko'tara. Yana bitta berasanmi? Yo'q aka, men Ish beryapti deb. Hali biladi-yu. Graksning nima deyapman men? Na, temirlikda chopolman. Yana bitta almas ber, moskash. Sistando tanliq. Sekin, Drink. sekin og'iz sasyapsiz. Biz juda ana videolar undan oldin ham chiqargandik, faqat ham ban bo'lib qolgan necha marta. Bag bo'lib qoldi, bag. Uchinchi qism, uchinchi nima deyapman men? O'zi video chiqarayotgan paytimiz O'zi bu uchinchi qismi, lekin ikkinchi qismi, lekin uchinchi qismi, nimaga uchinchi qismi aytingmi? Demak, nima deyapman, nimaga ikkinchi qismi? Shuning uchun birinchi qismda ban bo'lib qolgan, yarim joyni qilganimda video olinmagan. Keyin birinchi qismni yana qaytadan boshlaganman, lekin anavi qilmaganman-da. Ana qarab Hebet. Ko'tingni qarab o'tdi bunaqa narsa. Buni hozir ikkinchi qismini ham tugatamiz, da, tugatdik. Bu 29 minutdan keyin bo'laveradi. 29. Yo'q. 18 minutdan keyin anavi video o'chib qolyapti. Yo'q, 18 kerak emas. Va Bu dahshat ko'p qismlar chiqarib men bitta ham anavi qilmayapman-da, bitta ham narsa qilmadim. Ular bu qismida anavi ferma yasayman deb so'z berib qo'ydim. Mana shu narsani 2 yildan beri topib yuruvdim. Ye? Pesdan bu 2 yildan beri topib yuruvdim. Pesdan bu. Hali ne anu yashashing kerak. Ket ne ikki ma po'qut nimadir o'sha короче. Ketmam. Ha, bo'ldi, unga yana 7 bo'lsin, keyin aniq qilamiz. Yo, 10 bo'lsin, 10 bo'lsin, 10 bo'lsin, iloyim 10 bo'lsin. Kerak emas. Salohiddin shuncha qilgan narsani sanab bo'ladi. Undan ko'ra kam kam qilaveramiz. Ye, yana mana shunaqa qilib qo'yaman. Qovoq yana. Da ketdi, кирка ni ol. Kavlab keturamiz. O, tug'ishtiramiz. Yo'qol. Sabzi yemaydi bular. Eshaklar. Yo'qol. Har doim qiziqqan narsam sabzi yer ekanmi bular deyman. Nimaga o'zi bitta anavi turibdi? Ha. Ne, biro bor ekan. Noskasi tushib ketaveraman. To'xta, temirni qo'yib yuboraylik. Va oltin iynam bor. Hop, temir birinchi kerak menga. Usting nima qilasan? Temir ani qilib olibdi. Yana ko'p bo'lsin. Yam mol, yam mol. Amakay birlik. Sen molni chopib boraman. Erkaging bor edi. Erkagi hali nos beribdi, degan. Men nos berib. Atanglar tiqilyaptimi? Meni tushirmoqchisan, desa eshak. O'zini tushirmoqchisan. Qiz bolani ham yomon ko'rar ekan, o'g'il bolani ham yomon ko'rar ekan. Qiz bola emasman, lekin o'ylab o'tirib. O'ylab o'tirmanglar. Albatta, nima deyapman? Almazga ketib qoldim. Almazchiq bir dona. Кирка tugaguncha qilaveramiz. Almazchiq qolsa nima qilamiz? Bor yomon hamma narsa almaz ko'raman. Almaz bir Bo'ldi, 7 minut bo'ldi. 10 minut dedi. Yo'q, 10 minut dedingiz-ku o'zingiz. 7 minut degan bo'lsam. Bo'ldi, ikkinchi qismini chiqaramiz endi. Jinnimsan, ikkinchi qismida o'ynab o'tiraman. Uchinchi qismini chiqaramiz, bo'ldi. Ikkinchi qismi o'z nihoyasiga yetdi. 5 minutlik narsa ekanda. 7 minutlik videolar bo'ladi faqat. Va akam yo'q bo'lsa 80 minutlik video qilaman. 80 minut xayrlashishdan oldin bir zo'r narsani mana yasang kelib qoldi. Anchadan beri xayrlashishdan oldin mana shu narsani yasamodim. Obunachilar, mana sizlarga mana shu siz mana shu narsalar yuzlar. Yo'q, tushundinglarmi? Yo'q. Ey, videoni o'chir. To'xtang, xayrlashib yuboring. Bo'pti, obunachilar, 2 kun sizlar bilan bo'ldik. Mana shu oldimda turgan narsa sizlarda yo'q-da. Shu uchun sizlar bilan oxiriy xayrlashamiz. Bo'pti, xayr.